Shahnoza Batirovna Gulyamova degan singlimiz yok opamiz bugungi namoz haqida gapirsangiz. Bugungi namoz tahajjud namozi bo'lishi mumkin. 100 rakat namoz o'qish degan gap yok. Sahih rivoyatda yok. Bular o'sha e'tibori quvvatli bo'lmagan gaplar. Lekin tahajjud namozini o'qing, yaxshi bo'ladi. 2 rakatdan 8 rakatgacha o'qing. Uyog'i o'zingizni kuch quvvatingizga qarab o'qiyverasiz. Ba'zilar so'rayapti, nafl o'qiganim yaxshimi? Masalan, 100 rakat namoz nafl o'qiganim yaxshimi? Yoki qazolarim bor, qazo o'qiganim yaxshimi deyapti. Qazo o'qing. 100 rakat qazo o'qing. Qazolar o'rniga yaxshi o'tadi, Xudo xolasa. Biz birodarimiz rasmga olib tashabdilar. وانتشت روحي.